qadim zamonda bir podshoh davlat amaldorlari bilan bozorni aylanib yurib, asirlar sotiladigan maydon yonidan o'tib qoldi. Podshoh asirlarga yaqinlashib, ularni yaqindan ko'rmoqchi bo'ldi. Shunda bir yoshi ulug' asir podshohga qarab shunday dedi: "Hoy janob, sallangizda dog' bor ekan", dedi asir. Shunda podshoh sallasini yechib qaradi. Asir to'g'ri aytgan ekan. Podshoh bir necha soatdan beri barchaning ko'z o'ngida shunday ahvolda yurganidan qattiq hijolat bo'ldi va o'z odamlariga shunday dedi: "Shu ahvolda yurganimda sallamdagi dog'ni ko'rib, birortangiz ham gapirmabsiz. Mana shu bechora asir mening chin do'stim ekan. Men bu do'stimning qul bo'lib sotilishiga aslo rozi emasman. Uni Alloh yo'lida ozod qilaman", dedi podshoh va o'z odamlariga ibrat bo'lsin uchun Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytgan ushbu hadisni, ya'ni mu'min mu'minning ko'zgusidir, deb yozib saroy peshtoqiga osib qo'yishni buyurdi. Ha do'stlar, do'st achitib gapiradi, dushman kuldirib deb bejiz aytilmagan. Yaqinlaringiz yoki do'stingiz biror aybingizni yuzingizga aytsa, xafa bo'lmang, balki xursand bo'ling. Bu narsa ular sizga haqiqiy do'stligidan dalolat beradi. Agar ular sizga dushman bo'lishganida edi, aybingizni aslo yuzingizga aytishmagan bo'lardi. Aksincha, indamay ortingizdan mazah qilib, aybingizni boshqalarga aytib, kulishgan bo'lishardi. Hayotda haqiqiy do'stingiz kimligini bilmasangiz, dushmaningiz kimligini ham bilmaysiz. Do'st dushmanni farqiga bormagan odam esa hech qachon omadli inson bo'la olmaydi. Sizga doim shirin gapirgan odam esa eng katta dushmaningiz bo'lishi ham mumkin.